بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biroz tanaffusdan so'ng yana navbatdagi suhbatimizni davom ettiramiz. Inshaalloh rejamizda mavzular silsilasini davom ettirish maqsadlarimiz bor. Islom mohiyat va talqin mavzusida inshaalloh turkum suhbatlarini ham davom ettirish rejamiz bor. Ya'ni islom dini insoniyatning ikki dunyo saodati uchun Alloh subhanahu va taolo tomonidan yuborilar ekan, bu din inson zotining dunyo hayotida ham, oxirat hayotida ham qaysi ishlarda saodat, qaysi ishlarda baxt va yaxshilik borligini o'zi yaxshi bilgan va mana shu bilganligi sababli Qur'oni Karim oyatlari orqali, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahih sunnatlari orqali bu insoniyatga ta'limotlarni yuborgan. Islom dinining dastlabki o'sha Arab yarim orolida, Makka-i Mukarramada vahiy bilan uyg'ona boshlagan davridayoq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning qilayotgan ishlarini, olib kelgan yo'llarini qoralash, yomon otlik qilish, turli xil usullar bilan bo'lsa-da payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ishlarini odamlar ko'zida qo'rqinchli ko'rsatishga urinishlar bo'lgan. Bu urinish payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarining ro'barosida to qiyomatga qadar davom etishligi ham hadis shariflarining o'zida bashorat qilingan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, la tazalu ta'ifatun min ummati alal haq. Turli xil rivoyatlar bor bu hadisni. La tazalu ta'ifatun min ummati zohirina alal haq. La yadurruhum man khalafahum hatta ya'tiya amrulloh deganlar. Ya'ni bu ummatning, mening ummatimning ichidan bir guruh haqda g'olib bo'lib boradigan, zohir bo'lib boradigan toifa bo'ladi. Bu ummat ichidan bir toifa insonlar to qiyomatga qadar, hatto ya'tiya amrulloh ay qiyomat soati, Allohning qiyomat soati kelgunga qadar bu ummat ichidan haqni gapiradigan, haqda sobit turadigan va haqda g'olib bo'lib boradigan ummat jamoat bo'ladi. La yadurruhum man khalafahum deyaptilar. Bu ummatning ichidagi g'olib bo'lgan bu toifaga muxolifatning zarari tegmaydi. Bu nimani bildiradi? Muxolifat bo'ladi. Doim bu haq dinni asl mohiyatini burish uchun harakat qiladigan, asl mohiyatiga zada beradigan, uni turli xil uslublar bilan inson tabiatiga xunuk ko'rsatishga urinadigan muxoliflar bo'ladi. Bu muxoliflar tashqaridan asl kuch sifatida, islomga dushman sifatida reja tuzishadi. Bu muxolifatga o'zlarining jaholatlari bilan, ahmoqgarchiliklari bilan ichkaridan turib ham zarar beradiganlar bo'ladi. Ular islom nomi bilan, musulmonchilik nomi bilan biz islomga xizmat qilyapmiz degan tushuncha bilan islomga zarar berishlikni zimmalariga oladigan jamoalar bo'ladi. Bugun kimdan so'rasangiz, islomga ichkaridan zarar bor deydi, lekin ichkaridan zarar berayotgan o'zi ekanligini hech kim e'tirof qilmaydi. Haq subhanahu va taolo bu dinni ochiq, oydin, yorqin haqiqatlar bilan jo'natdi. Bu dinga qachonki talqin ma'nosida, asl mohiyatni tashqariga burish, boshqa ma'nolarga burish bilan
islomga ichkaridan zararlar yetkazildi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ilk risolatni da'vat qilib boshlaganlarida o'sha dastlabki Makka jarayonida, Makka davrining o'zida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qadamlarida izma-iz yuradigan mushriklar bo'lardi. Nima qilishardi? Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bir jamoaning oldiga kelib, "Ya ayyuhannas, qulu la ilaha illalloh" desalar, "Ey insonlar, Allohdan o'zga iloh yo'q, denglar" desalar, u zot ketganlaridan keyin orqasidan kelib, "Bu hozir Muhammad nima dedi? Nima degan bo'lsa teskarisini aytaman men. Undan ko'ra asotirul avvalillardan gapirib beray, sizlarga ajoyib ertaklarni aytib beray, ajoyib hikoya hodisalarni gapirib beray" deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nur to'la suhbatlarini ko'lanka ostiga olishga harakat qiladiganlar bo'lardi. Bulardan bittasi Abu Lahab. Abu Lahabning payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamga qilgan muxolifati to qiyomatga qadar haqqga bo'lgan muxolifat uchun zarbul masal qilinadi. Haq yo'lidagi da'vatchilarga muxolif bo'ladiganlar Abu Lahabning sirasidan, safidan o'rin olganlar bo'ladi. Abu Lahab Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning suhbatlarini ko'lanka ostiga olish uchun har doim kelib, u zotning gaplarining ziddini gapirar. "Bunga ishonmanglar, bunga eng yaqin odam bizmiz. Men buni amakisi bo'laman. Nima deyotgan bo'lsa hammasi yolg'on. Asl bunga ergashsanglar, muammoga kirasizlar" qilib Rasulullohning gaplariga shubhalar uyg'otib yurardi. Bir necha bor uning gaplari payg'ambar alayhi salatu vasallam haqlaridagi gaplari tuhmat ekanligi isbotlansa ham, uzr so'rash o'rniga yana o'zining gapida davom etardi. Kunlardan bir kun Lahab surasi nozil bo'ldi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo Abu Lahab to'g'risida alohida sura nozil qildi. Bu surada Abu Lahabning o'z ayoli bilan birga ayoli o'tin ko'targan holda jahannamga kirishligi keskin, aniq, oydin, ochiq ekanligi eslatildi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Tabbat yada Abi Lahabi wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Shu oyatda sayasla naran zata lahab. Alanga, olov, o'ta qaynoq o't egasi bo'lgan jahannamga Abu Lahab xotini bilan birga kiradi. Va imra'atuhu hammalatal hatab. Ya'ni o'zi ham xotini ham birga kiradi. Bu oyat nozil bo'lgandan keyin Abu Lahab 10 yil yashagan. 8 yil, 10 yil atrofida yashadi. Tirik bo'ldi. Abu Lahab shunday bir muxolifatning haqiqiy liderlari, ya'ni qo'shtirno ichidagi haqiqiy muxolifat liderlaridan biri edi. Aytardiki, "Muhammad nimani gapirgan bo'lsa, teskarisini aytaman. Muhammadni men xohlagan paytimda yolg'onchi qila olaman. Mana men haqimda Abu Lahab aniq jahannamga kiradi" degan oyat nozil bo'ldi deyapti. Hozir men la ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh deb iymon keltirsam, Muhammadni yolg'onchi qilgan bo'lamanmi derdi odamlarga. Odamlar, "Ha, agar hozir iymon keltirsang, Muhammadga nozil bo'lgan bu oyat ziddiga, teskarisiga sen hujjat qoyim qilgan bo'lasan" deyishardi. Abu Lahab aytardiki, "Men bir kun ko'rasizlar, iymon keltiraman, Muhammadni yolg'onchi qilaman" derdi. Uslubni qarang. O'zining asl maqsadlariga zid yurib bo'lsa-da, muxolifatni qoralash, loylash uchun harakat qilishlikning uslublaridan biri. 10 yil shu gapni qaytardi. 10 yil "men hozir musulmon bo'lib Muhammadni yolg'onchi qilaman" dedi. 10 yil musulmon bo'la olgani yo'q. Oxiri o'ldi. O'ligi sasib ko'chalarda qolib ketdi. Odamlar
sudrab olib chuqurga tashab tosh bilan ko'mishdi. Bolalari ham qaragani yo'q. Haqqa muxolifat bo'lgan odamning ahvoli. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ochiq oydin olib kelgan dinni noto'g'ri talqin qilish oqibatida islomning ichidan bo'lgan zararlar to bugunga qadar ko'zga ko'rinib keladi. Islom asl haqiqatlarni, shariat maqsadlarini o'rtaga qo'ygan paytida islom ummatining ichidan asl ilmning javhariga yetib bormagan, ilmning islomning ruhiyatidan bebahra bo'lgan odamlar islomning tashqi ko'rinishiga, shakliga e'tibor berishlik bilan aldandilar va islom ummatining ichida bu yolg'on har doim kimlardir tomonidan qo'llab-quvvatlandi va har doim islom ummatining mana shu shaklparastlar bilan bo'lgan mujodalasi bardavom bo'lib keldi. Biz ba'zi kalimalarni inshaalloh o'rganib chiqamiz. Eng qaynoq kalimalardan biri jihod kalimasi. Jihod kalimasi. Biz jihod kalimasi to'g'risida har qanday jihod kalimasidan ko'zlangan maqsad urush deb tushunadi. Ko'pchilik odamlarda shu tushuncha bor. Jihod bu urush. Jihod bu kofirlar bilan jang qilish degan tushunchani hasr qilishadi, chegaralashadi. Mana shunga oid kalima deb o'ylashadi. Shuning uchun e'tibor bersangiz, ba'zi siyosiy tushunchadagi mavqiflarda odamlar jihod kalimasini ishlatishdan qo'rqadi. Nimaga? Bu jihod kalimasining faqat va faqat urushga oid kalima ekanligini noto'g'ri talqin bilan bugun odamlarning zihniyatiga singdirib bo'lishdi. Islom haqida, musulmonlik haqida men musulmonman deyotgan odam o'zining iymonini himoya qila oladigan saviyaga ega bo'lmaganligidan butun dunyoda islom deganda jihodni, jihod deganda faqat qatlni tushuntirish uchun katta-katta urinishlar yuzaga chiqdi. Bu o'zining achchiq-achchiq samaralarini berdi. Va berib kelmoqda. Bugungi kunda jihod desa odamlar qo'liga avtomat ko'tarishib tushunyapti. Boshqa kalimani tushunmayapti. Aslida Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga Makka davrining o'zidayoq jihod oyatlarini nozil qilgan edi. Vaholanki jumhur muttafaqun alayh bo'lgan ulamolar bir ovozdan aytishadiki, jihod, ya'ni qurol bilan jang qilishlik ruxsati Makka mukarramada bo'lmagan. Madinai Munawvaraga kelganlaridan keyin uzina lilladina yuqataluna bi annahum zulimu va annalloha ala nasrihim laqadir oyati Madinada nozil bo'ldi. Zulmga uchraganlaridan keyin zolimlar bilan, ya'ni kofir bilan, dushman bilan bo'lgan mudofaa, ya'ni hujumga qarshi muqovama ko'rsatishlikka izn berildi. Madinada edi bu. Vaholanki Makkaning o'zida Alloh subhanahu va taolo Ankabut surasida bo'lsa kerak. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa la tuti'il kafirina wa jahiduhum bihi jihadan kabira dedi. Ya'ni kofirlarga itoat qilmang, Makkada aytilyapti bu. Kofirlarga itoat qilmang va jahiduhum bihi ular bilan, ya'ni kofirlarga qarshi Qur'on bilan eng katta jihodni uyushtiring dedi. Jahiduhum bihi jihadan kabira. Qur'oni Karimda jihodning katta jihod, buyuk jihod kalimasi mana shu oyatda kelgan. Boshqa joyda yo'q. Jihodning bu turi jihadan kabira kalimasi Qur'oni Karimda nozil bo'lgan Makkadagi oyatlardan hisoblanadi. Ya'ni hali muqovama, kuch-quvvat, jang, qurol, aslahadan oldin Makka davrining o'zida Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga jihodning munozara maydoni, kofirlar bilan bo'lgan bahs maydonlaridagi raddiyalar, ularga hujjatni qoyim qilishlik, ilmiy asosda dinning asllarini tushuntirish, boshqa tushunchadagi odamlarga Qur'oni Karim oyatlarining asoslarida raddiyalar berishlikni
Allah subhanahu va taolo jihadan kabira dedi. Büyük cihat dedi. Allah subhanahu va taolo boshqa bir oyatda marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Hac surasi. Va jahidu fillahi haqqo jihadihi. Allohning yo'lida haqiqiy jihad qilinglar degan oyat. Bu oyat ham jihadning lug'aviy ma'nosidan kelib chiqqaningizda qurol aslahaga ishora qilmaydi. Biz avvalo jihad kalimasining lug'aviy ma'nosidan, ya'ni arabiy lug'atdan kelib chiqqan ma'nosidan kelib chiqib, keyin uni shar'iy istilohlarini o'rganadigan bo'lsak, bugungi kunda biz haqiqiy jihadni tark qilib İslam düşmanlarının kolu da oyuncak boladigen makamge kelip kagerligimizini koramız. Ve halen ki İslam ümmetige 7 yaştan 70 yaş geçe, erkegiden ayalı geçe, alimiden amisi geçe, hünermentiden tartıp adli üyde oturgeni geçe cihat farzıdı. Cihat kelimesindeki uruş manasımız cihat kelimesindeki hareket farzıdı. Biz uşa hareketlerinin İslam ümmetini tamamıyla kuvvette üşüleb durgen hareket manasını isten çıkarıp, biz cihat degen de korkunç manasını adamlar iç ongiye ordunaşkelligini koruyabimiz. Bizning en katta yutkuzgen caylarımız, yani yutkazıp koygen caylarımızdan biri bu. Cihat kelimesi İslam ümmetige Mekke davrida yok farz bolgen idi. وَلَا تُطِعِ الْكَافِر۪ينَ وَجَاهِدُهُمْ بِهِ جِهَادًا كَب۪يرًا Kafirlerge itaat kılmayın. Yani akide manası da, itikad manası da ularının itikadıge irgeçmeyin. Ve ular bilen Kur'an orkali uluğ katta cihatını kılın diyemdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu farzıdır. Şimdi bugün İslam ümmetige özünü mensup bilgen Müslümanlarımızın ekserimiz Kur'an-ı Kerim'in okuşunu bilmeyimiz. Kur'an-ı Kerim'ni okuşunu bilmesten turup kanday kılıp biz kolumuzda kuralsız cihat kılamız. Cihat kelimesi Arap tilide el-cehdu vel-cuhdu ikide kelime kökeni, yani mastarıdan çıkadı. Cehd bu meşakkatını bildirse, cuhd bu kenglikni, yani vus'unu bildiradı. Ken hareket kılışını bildiradı. Cehd ve cuhd kelimelerinin, cihat kelimesinin özünü 20'den artık manası var. Bunu içi de sabır bilen hakta turuş, bunu içi de til bilen mücahede kılış, bunun içi de taqat, yani istitaqati kütergen içi hareket kılış, bunun içi de ciddi cahd manası ve bir kança, 20'ye yakın manaları bor, yani lügat manasıdır. Rog'ib Asfahoniy degan zot o'tgan, bu kishi Mufradot degan kitoblari bor, lug'at istilohlarini bu kishi keltirganlar, lug'at bo'yicha mutaxassis zotlardan aytadilarki, al-jahdu wal-juhdu at-taqatu wal-mashaqqatu va qila al-jahdu bil-fathi al-mashaqqatu wal-juhdu al-wus'u. Jahd bilan juhd, taqat bilan mashaqqatga aytiladi. Agar jahd bo'lsa, fatha bilan aytilsa, u mashaqqatni bildiradi. Juhd bo'lsa, u vus'ni, ya'ni kenglikni, keng imkoniyatni bildiradi. Fayruz Abodiy aytadilar. Bu kishining ham ma'nolari shu. At-taqatu wal mashaqqatu hiyal juhdu, yoki jahdu deydilar. Agar jahd bilan bo'lsa, vus' bo'ladi.
Qila al-juhd ma yujhadul insan. İnsan harakat qiladigan, insonning tamomila harakat doirasini o'zini ichiga oladigan ma'no kalima juhd degani. Biz o'zbek tilimizda jiddu jahd kalimasi bilan mashhur. Jiddu jahd qil deydi. Nima deb tushunamiz? Tamomila imkoniyating harakatida harakat qil. Bir narsani qo'lga kiritishlik uchun, bir narsaga erishishlik uchun sarflanadigan kuchning aqsol g'oyasi juhd deyiladi. Bu lug'at e'tibori bilan. Shariatda fuqaholarimizning Hanafiylarda, Maliki, Shofiiy va Hambaliylarda ta'riflari biroz o'zgacharoq bo'lsa-da, ta'riflarning tamomila ma'nosi harakatga tegishli. Yuqorida aytganimizdek 20 ga yaqin ma'nosi bo'lishligi bilan birga 20 ga yaqin ma'noning ichida bitta ma'no urushga dalolat qiladi. Urush ma'nosi o'sha inson urush maydonida o'zining nomusiga, diniga, yeriga, moliga tajovuz bo'lib turgan jamiyatda, tajovuz bo'lib turgan urush maydonida o'sha jihatning urush ma'nosiga amal qilish lozim bo'ladi. O'sha paytda o'sha urushdan qochsa, jahannamga qochgan degan oyatdagi qo'rqituvga, va'idga tushadi. Demak, qolgan 19 dan oshiq yoki 20 ga yaqin boshqa ma'nolar bu qital kalimasi, ya'ni insonni faqatgina qurol ko'tarib jang maydoniga chiqishligiga qurbon qovorishga kim bizni majbur qilyapti? Jihad kalimasidan ko'zlangan maqsad faqat urush degan gapga kuch berayotgan, quvvat berayotganlar bugungi kunda ayniqsa. Kimga xizmat qilishyapti? Qolgan 20 ga yaqin ma'noga kim amal qiladi? Mana bu savollar bizni islom tushunchasidagi asl mohiyatdan chalg'itishlik uchun astoydil ishlayotgan dushman proyektlari borligiga dalolat qiladi. Bizni ko'zimizni ochish kerak bo'lgan mavzular bular. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. Bu oyati karima payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning o'zlariga xitob bo'libdi. Ey nabi, kofir va munofiqlar bilan jihad qiling. جاهد الكفار والمنافقين وغلظ عليهم ularga qattiq qo'l bo'ling, o'ta qattiq munosabatda bo'ling. Ularning joylari jahannam, naqadar yomon joy ularning joylari deydi. Lekin islom hayotiga, islom siyratiga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning risolat karvonidagi hayot yo'lchiliklariga qarasangiz, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem münafıklar bilen hiç kaçan kurallı cenge kirişmegenler. Kolüge kural alıp, uruşunun kaynak caylarıge barıp, katta katta gegemon davletlerinin siyasetlerige özü bilmeyi turup oyuncak buluyetken biraderlerim. Gözümüzünü açaydık. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam kofir va munofiqlar bilan jihad qilishlikka buyurilyaptilar va lug'v alayhim ularga o'ta qo'pol munosabatda bo'lishga buyurilyaptilar Qur'oni Karimda, lekin hayotlarida umuman munofiqlarni qurolli jangga chaqirmaganlar. Madinada billa yashaganlar. 300 dan oshiq munofiq bor edi Madinada. Bu munofiqlarning har bittasini nomma-nom sanab Huzayfatul Yamoniyga aytib qo'ygandilar. Falonchi munofiq, pistonchi munofiq deb. Sahobalar Huzayfaning munofiqlarini nomini bilishini bilishardi. Agar Madinada bir inson vafot topsa, Huzayfaga qarab turishardi, janozaga borsa borishardi. Bormasa munofiq o'libdi ekan deb borishmasdi janozaga. Butun boshli islom qurgan saltanatda munofiqlar yashardi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ularni o'ldirishga buyurmadilar.
Qur'oni Karimning boshqa oyatlarida Alloh subhanahu va taolo Baqara surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La ikroha fid din qad tabayyana rushtu minal g'ay. Dinga majburlash yo'q. Ya'ni boshqa din vakillarini islom diniga majburlash yo'q. Nimaga? Qad tabayyana rushtu minal g'ay. G'ay yo'l bilan, ya'ni botil yo'l bilan rusht yo'li, haqiqat yo'li oydin bo'ldi. Qur'oni Karim bir o'rinda dinga majburlash yo'q deb tursa-yu, boshqa bir o'rinda kofirlarni o'ldirish kerak to dinga kelgunga qadar yoki boshqa narsa bo'lgunga qadar degan oyatlarni ham yonma-yon keltirsak, bu o'rtadagi ishkonni qanday yechamiz? Agar bu ilmdan xabarimiz bo'lmasa, Qur'oni Karimning asl zamiriga, asl sanadiga murojaat qilmasak, qanday qilib bu ma'nolarni bir-biriga qovushtiramiz? Albatta, bu o'rinlarda dindan uncha xabari bo'lmagan, biroz hissiyotga qurbon bo'lgan, ayniqsa qoni qaynab endi yigitlik g'ururi bilan o'sib turgan musulmon yosh yigitlarimizni dushman mana shu uslub bilan qurbon qilishlikka imkon topyapti. Qur'oni Karimda og'ir urush vaziyatidagi, musulmonlar bilan jang bo'lib turgan vaziyatdagi harakatlarga buyurgan oyatlarni odamlarga, yoshlarga biroz fikriy tushunchalarda qaloq bo'lgan yoshlarimizga, sen urush uchun, jihad uchun ketyapsan, Alloh yo'lida ketyapsan deb singdirishyapti va uning qo'liga o'zlari ishlab chiqqan qurolni berishyapti va mana bular kofir, bularni ot deb musulmonlarni ko'rsatyapti. Hanafiylar, Malikiylar, Hanbaliylar, Shofiiylarning jihad ta'rifidagi biroz lug'atlarda, istilohlarda, istilohiy lug'atlarda farq bor, lekin bularning barchasini birlashtirib turadigan yagona qizil chiziq bor. Bu qizil chiziq jihod Allohning yo'liga boshqalarni chaqirishlik kalimasi hammalarda umumiy ma'no sifatida ifoda qilinadi. Ya'ni islom dini yuqoridagi boshqa din vakillarini islomga majburlash yo'q degandan keyin endi ularga qurolli hujum qilishlikka buyurishligi hech qanday o'rtada da'vatsiz, hech qanday islom munozaralari, islomning haqiqatlaridagi bahslarga kirishmasdan turib qurolli hujum qilishlik yuqoridagi oyatga zid bo'ladi. Dinga majburlash yo'q deb turib, nimaga qurol ko'tarib boshqa bir xonadonga kirib, sen islomga kirishing kerak yoki jizya to'lashing kerak deb otish kerak uni? Nimaga? Hali unga dinni tushuntirmasdan, hali unga shariatni tushuntirmasdan, hali unga shariatning haqiqatlarini til bilan, amalda, da'vat orqali yetkazmasdan turib boshqa qurolli xuruj harakatlariga o'tishlik islomning asl mohiyatini noto'g'ri talqin qilish deyiladi. Jihodning istilohiy ta'riflaridan eng shomil ta'rifni shunday deydilar. والجهاد هو بذل الوسع وهو القدرة في حصول محبوب الحق ودفع ما يكرهه الحق. جهاد بر امكانياتني حقنىڭ ياخشى كۆرگەن ئەمەلىنى حاصل قىلىشقا سەرفلاش. Alloh rozi bo'ladigan ishni hosil qilishlikka sarflangan har qanday harakat, eng oxirgi nuqtada qilingan harakat va Alloh yomon ko'rgan, Alloh norozi bo'ladigan ishlarni daf qilishlikka sarflangan kuch-quvvat bu jihod deyiladi. Mana eng shomil ta'rif shu. Ya'ni
Alloh subhanahu va taolo inson zotidan yaratishda ko'zlagan maqsadi bor. Alloh subhanahu va taolo g'aniyun hamid zot, hech qanday hech kimga muhtoj bo'lmagan zot, lekin bizni yaratishlikda bizning manfaatimiz uchun ko'zlangan maqsadlar bor. O'sha maqsadlar bu inson bo'lib yashash, madaniy shaklda yashash, dunyoni obod qilish, ta'lim tarbiya ishlarimizni olib borish, amali solihlar qilish, haq yo'lga da'vat qilish, bu yo'lda mashaqqatlarga sabr qilish va haqni ijrosi uchun, haqni hayotda qoyim bo'lishligi uchun qo'ldan kelgancha urinishlarimizni Alloh subhanahu va taolo yaxshi ko'radi. Fahsh ishlardan, nafsimiz moyil bo'ladigan gunoh ishlardan, zino, qatl, turli xil fisq, Alloh subhanahu va taolo yomon ko'rgan ishlardan o'zimizni to'xtatib, atrofimizdagi odamlarni, o'zimiz qo'l ostimizdagi odamlarni to'xtatishligimiz ham jihod deb nomlanar ekan. Biz mana bu jihodning asl mohiyatidan uzoqlashdik va uzoqlashganligimiz sababli biz jihod deganda boshqa toifalarning islomga bo'lgan g'ayri g'arazi bor. Islomni yomonlashlik uchun, islomni qotillar dini qilib ko'rsatish uchun tayyor turgan odamlarga ishonib qoldik. Buning uchun juda katta ishlar qilishdi. Mana o'zimizni yaqin tariximizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Arab bahori bilan boshlangan proyekt. Arab bahori bilan proyekt boshlandi. Bundan 10 yillar atrofi, shu 5-10 yillar atrofidagi ish va hodisalar. Bu proyektlarda tashqaridan kelib, tashqaridan qilingan hujumdan samara olmaganlari uchun ichkaridan o'sha tashqaridagi siyosatga quloq solishi mumkin bo'lgan odamlarni yo'naltirishdi. Avvalo Afg'oniston bilan Iroqni bombardimon qilishdi. Bu bombardimonga ba'zi odamlarni sabab qilib ko'rsatishdi. New Yorkdagi ikkita katta egizak binoni qulatilgandan keyin ikkita davlatga hujum qilishdi. O'zimizni ichimizdan sizlar jihod qilyapsizlar, Alloh yo'lida jihod qilyapsizlar deb New Yorkdagi ikkita binoni portlattirishdi. Buni ishontirishdi ommaviy axborot vositalari orqali. Buni jihod deb o'yladi ko'pchilar. Vaholanki muohada bo'lgan, vaholanki tinch aholi bo'lgan holatlarda musulmon ummati buni jihod deb bilmaydi. Orqasidan islom ummatiga zarar yetib kelishligini ko'rib turib, bilib turib, men jihod qilyapman deyishlik ham taqiqlaydi, man qiladi. Jihodning o'zining ta'riflari, shartlari, shurutlari bor. Uni kim e'lon qiladi? U jihod urush ma'nosiga ifoda qilgan paytida va a'idduhum mastata'tum min quwwa oyatidagi tayyorgarlik jarayoni qanaqa bo'lishi kerak, urush mavzularida kimga qarshi urush qilish kerak, kim uni e'lon qilish kerak, bular alohida fiqhiy istilohlar. Buni maktabni bitirib-bitirmasdan ikkita kasetada suhbat eshitib olib turib, men jihod qilishim kerak ekan deb ketib qolayotgan odamlar g'irt shariatning ziddiga amal qilib, islomning musulmonlarning dushmanlariga xizmat qilib qo'yayotganlarini bilishlari kerak. Ko'zimizni ochishimiz kerak. Atrofimizdagi akamiz, ukamiz, jiyanimiz, o'rtog'imiz, sinfdoshimiz tushuntirishimiz kerak. Suriyada Daish nomi bilan IŞİD militanlari katta bir jamoat, 3000 ga yaqin, 5000 ga yaqin jamoatni Suriyaga olib kelib qo'yib yuborishdi. Ularning Suriyaga kirib kelishligi, Iroq atroflarida bunday faoliyat yuritishlari kimlarningdir iznisiz bo'lishi mumkin bo'lmagan ish edi. U Suriya atrofi, Iroq, Turkiyaning atroflari, kurdlar, Kurdiston davlatini qurish uchun rejali bo'lgan PKK, PYD nomi bilan mashhur bo'lgan tashkilotlarga muxolif sifatida musulmon nomi bilan, musulmon mujohidlari nomi bilan siyosiy qopqon qo'yildi.
Ular asosan jihod kalimasini eng ko'p zikr qilganlar Daish bo'ldi. Ularga erkinlik berildi. Iroqqa kirib, Suriyaning bir qismiga kirib olishib, ushlagan odamlarini muvazzaf bo'lsa, davlatga ishlayotgan injener bo'lib ishlayapti, doktor bo'lib ishlayapti, muhandis boshqa sohalarda ishlayotgan odamlarni ko'chalarda so'yishdi, jihod qilyapmiz deb. Buni bugungi kunda ma'lum bo'lyapti. Troll profillar bilan minglab, millionlab roliklarni dunyoga tarqatishdi. Butun dunyoga zehniyat shakllantirishdi. Nimaymish? Islom agar shunaqangi xilofat o'rnatsa, mana shunaqangi jihod bo'ladi. Kofirlarning boshini oladi, ko'chalarda qon oqizadi va butun insoniyatning boshiga balo bo'ladi bu islom degan tushuncha degan narsani tarqatishdi. Amerika, Rusiya bu mavzularda Suriya o'rtasida mavzu bo'lganligi uchun indamay turdi. Lekin Turkiya bu mavzuni o'zini qo'liga olgan paytida IŞİD'ni chekaroqqa olib chiqib qo'yishdi. Hozir IŞİD uxlatilgan ayiq uxlatib qo'yishdi uni. Xohlagan paytda olib chiqib musulmonlarning boshiga balo qila olishlarini aytib turishibdi. Shumi jihod. Bugungi kundagi biz istilohda Qur'on oyatlari, hadis shariflarda kelgan ud'u ila sabili robbika bil hikmati val mau'izatil hasanati oyati asos bo'lgan jihodning asl ta'rifotlaridagi robbing yo'liga go'zal hikmatli da'vat bilan da'vat qil degan oyatni nahotki ko'chada odam so'yish bilan almashtirib olgan bo'lsak. O'zimizni tilimizda gapirayotgan o'zbek musulmon yigitlarimiz maska kiyib olishib Suriyadan turib, Iroqdan turib roliklarni tarqatishdi. Yaqinda O'zbekistonga boramiz, ko'chalarda qon oqizamiz deyishyapti. Qayerda islom tushunchasi? Qayerda shariat bunaqangi tushunchalarni berdi bularga? Biz musulmon sifatida har doim jihodning bizlarga farz ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Jihod deganda faqat urush ma'nosidan tashqari, urushdan tashqari 20 ga yaqin ma'no bizlarga farz. Urush ma'nosi farzi kifoya deydi bizni fuqaholarimiz. Urush ma'nosi bir mamlakatda yashayapmiz. Bu mamlakatning sarhadlari bor. U sarhadlarga ma'lum yoshdan askariy quvvat chaqiriladi. Askariy quvvat agar o'zining niyatida Alloh subhanahu va taologa keltirgan iymoni, Rasulullohning hadislariga muvofiq niyatini xolis qilsa, yurtimni, musulmonlarni, xalqimni men dushman hamlasidan himoya qilish uchun safarga ketyapman desa, askariy quvvat mujohid maqomida bo'ladi. Qaytaraman, niyatini xolis qilib, iymon keltirgan holda o'z yurtini muhofaza qilishligi uchun askariy quvvatga yozilib o'zining askariy xizmatiga borgan odam niyatini xolis qilsa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan jihodning rabot qismiga amal qilayotgan bo'ladi. Va fuqaholarimiz farzi kifoya deydilar jihodni. Askariy quvvat chegaralarni himoya qilar ekan, boshqa insonlar o'zlaridan o'zlari zimmalardan soqit bo'ladi. Chunki modomiki mamlakatingiz ihotalangan, chegaralar muhofazalangan, siz endi bu mamlakatning kelajak rivoji uchun xizmat qilishimiz kerak. Menda nima iqtidor bor, buni amalga oshirishim kerak. Sizda nima iqtidor bor, uni amalga oshirishingiz kerak. Kashfiyotlaringizni qilishingiz kerak. Bugungi dunyo ham jamiyatida inson zotining rivoji uchun nima zarurat bo'lsa, bularni amalga oshirishimiz kerak. Biz jihodning mana bu turlariga amal qilishimiz kerak. Nima uchun bu turlarni ko'lankaga, soyaga solib qo'yishyapti? Nima uchun? Chunki islom ummati faqat qurol ko'targan, faqat shakliga e'tibor bergan, asl shariatning ruhiyatidan uzoqlashgan,
faqat zohiriy bo'lgan quruq kalimalarga amal qilyapman degan da'vo bilan islomga zarar beradigan to'dalarni shakllantirishlik uchun bizni asl ma'nodan burishyapti. Ijtimoiy tarmoqda ham shu nomini turli xil nom bilan qo'yib olgan, yuzini ko'rsatishdan qo'rqadigan odamlar asosan shunaqangi shakli harakatlar bilan, ba'zilari niyati yaxshidir, ba'zilari haqiqatda bizning musulmon birodarlarimizdir, lekin aksarlari din dushmanlari bular. Provokativ savollar, provokativ so'zlar bilan musulmonlarni asl maqsaddan chalg'itishlik uchun vazifalangan odamlar, bularga biz bularning qopqoniga, tuzog'iga tushmasligimiz kerak. Jihodning farzligi aytdik, farzi kifoya, ya'ni sarhadlar himoyalangan bo'lsa, tinch mamlakatlarda qolgan odamlardan soqit bo'ladi askariy quvvat, ya'ni qurol ko'taradigan qismi askariy quvvat sarhadlarni himoya qilar ekan qolganlardan soqit bo'ladi. Undan tashqari butun dunyoda qaysidir musulmonning yeriga kofirlar hujum qilsa, butun hamma musulmonlarga farz bo'ladi jihod, lekin bu o'rinda o'sha farz jihodni amalga oshira olishlik quvvat bo'lmasa, unda unga harakat qilib musulmonlarga zarar yetkazib qo'yishlikni oldini oladi. Yuqorida aytganimizdek, jihodni kim e'lon qiladi degan gaplar bor. Va jihod masalasida ummatning maslahatini, ya'ni ummatga nima manfaati borki, nima zarar bor, bularni taftish qila oladigan ahli ilmlar, ahli xibralar bu ummatning ergashsa bo'ladigan peshvolarining maslahatiga qo'yiladi. Chunki shariatda daf'ul mafasid muqaddamun min jalbil masalih degan qoida bor. Manfaatlarni jalb qilishdan zararlarni daf qilish muqaddam turadi. Buni hamma odam ajrata olmaydi. Qaysi ishning oqibatida zarar keladi bizga, qaysi ishning oqibatida bizga foyda bor, bularni ahli ilmlarning maslahati bilan qilish lozim bo'ladi. Oysha onamizdan rivoyat bor. U kishi aytadilarki, askariy quvvat ma'nosida, jang ma'nosida, qital ma'nosida mujohidlarning ajri ulug', bizga ham bu ajrdan nasiba bormi deganlarida Nabiy sallallohu alayhi vasallam ayollarga qital jihodi farz emas, ayollarning jihodi al-hajju mabrur deganlar. Ya'ni haj mashaqqatdan iborat. O'sha mashaqqat ayollarimiz uchun jihod savobini beradi. Bugun nima bo'lyapti? Bugun ayollarni ham ommatan o'sha ixtilofli bo'lgan maydonlarga, siyosiy kurashlarning o'yinchoqlarining ichiga qurbon qilishlik uchun chaqirishyapti. Jihodning shartlaridan biri ota-onaning roziligi ham bo'lishligi kerak. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir kishi jihod uchun jang, askariy quvvatga borib qo'shilishlik uchun ruxsat so'radi. So'raganda Nabiy sallallohu alayhi vasallam ahayyun validak dedilar. Ota-onang tirikmi dedilar? Na'am, tirik. Ha deganda ularning haqqida jihod qil dedilar. Ya'ni jihod kalimasida qarang. Askariy quvvatga qurol ko'tarib borib jang qilmoqchi bo'lgan odamga ota-onangni rozi qil bor dedilar. U bilan buni barobar qo'ydilar. Fuqaholarimiz shundan kelib chiqib, ota-onaning roziligisiz askariy quvvatga borib qo'shilish, o'zidan o'zi jangga ketaman deyishlikka ruxsat yo'q deydilar. Jihodning umumiy shomil ma'nosini Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda keltirgan. Jihod kalimasi, jahada kalimasi, shu jahadadan kelib chiqqan kalima
39 ta joyda kelgan ekan Qur'oni Karimda. 39 ta joyda. Bularning barchasida qitol ma'nosiga fi sabilillah kelganda qitol ma'nosiga ham ifoda qiladi deydi ulamolar. Lekin asosiy ma'no musulmon ummatining Alloh rozi bo'ladigan ishlarga bosh qo'shishligi dalolat qiladi. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Alladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Bizning yo'llarimizda jihad qiladiganlarni biz o'zimiz yo'limizga hidoyat qilib qo'yamiz deydi. Mana shu joydagi jahadu kalimasi jihad kalimasining muqobil vaznida kelyapti. Ya'ni jihad qiladiganlar, harakat qiladiganlar bizning yo'limizda da'vati bilan, axloqi bilan, ilmi bilan, kasbi, hunari, qobiliyati bilan dinimizga, musulmonlarga, insoniyatga manfaat keltiradigan ishlarga harakat qilsa lanahdiyannahum subulana. Biz uni o'zimizning yo'limizga hidoyat qilib qo'yamiz. Ularni o'zimizning yo'limizga hidoyat qilib qo'yamiz. Bu nima degani? Haq yo'liga yo'llab qo'yamiz. Buning ma'nosi har bir insonning qobiliyati, faoliyati, mutaxassisligiga natijalarning va'dasini beradi. Bir inson fizika bo'yicha harakat qilyapti. Fizika bo'yicha alladina jahadu fina, Allohning roziligi uchun musulmon holatida bo'lib, fizikadagi moddiyatlarni tushunchasida astoydil harakat qilsa, Alloh taolo unga kashfiyotlarni yo'lini ochib beradi. Dehqonchilikda harakat qilsa, alladina jahadu fina, Allohning roziligi uchun dehqonchilikda harakat qilsa, Alloh taolo unga dehqonchilikda zafarlar beradi. Tijorat mavzusida, savdo-sotiq mavzusida Allohning roziligi deb harakat qilsa, Alloh taolo unga tijoratda zafarlar beradi. Buni mufassirlarimiz shu ma'noni ifodasini keltirishgan. Bu oyati karima ham Makki oyatlardan hali qitol, ya'ni qurol bilan jang qilish ga izn bo'lmasdan turib nozil bo'lgan oyatlar. Demak, bu jihodning asli hali Madinaga ko'chmasdan oldin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga buyruq tarzida keldi. Biz bu buyruqni esdan chiqarmasligimiz kerak. Har birimiz alohida bir mujohid ekanligimizni esdan chiqarmasligimiz kerak. Ulamolarimizning mujohid zotlar ekanligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Biz o'z faoliyatimizda jihodimizni tark qilmasligimiz kerak. Va bugun jihod deganda faqat qurolni eslatayotgan odamlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ular islom tushunchalarini, islom ma'nosini faqat qatlga, jihod deganda faqat odam so'yishlikka, odam o'ldirishlikka targ'ib qilish bilan islomning nomini qoralashlikka urinayotgan odamlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam davrlarida Rasulullohning jumlalarini noto'g'ri talqin qilib, u zotning gaplarini ustiga o'zining gapini gapirayotgan Abu Lahablar bugun bor. Ular islom tushunchalarini noto'g'ri talqin qilib, modomiki fosh bo'lsalar-da, musulmon ummatining ulamolari ularning xilalarini fosh qilsalar-da, ular ha noto'g'ri gapirib biz demasdan davom etyaptilar. O'shalarga qurbon bo'lib qolmasligimiz kerak. Ulamolarimiz har davrda, har zamonda, har makonda islomning tinchlik dini ekanligini, islomning samohat, butun insoniyatni o'zini bag'riga ola oladigan din ekanligini, kofir bilan alohida fiqh, ahli kitob bilan alohida fiqh, nasroniy bilan yahudiy bilan alohida fiqhga ega din ekanligini isbotlab kelishgan. Lekin bu pastkash dushman, islomga tuhmat qiladigan bu jamoalar haqiqat izlagan jamoalar emas. Ular o'zlarining botil tushunchalarini bir oz davom ettirishlikni xohlaydilar xolos. Botil ekanlarini bilishadi, lekin haqning ro'barosida haqqa loy otish, uni qoralash va uni yomon ko'rsatishlik usullari bilan o'zlarining botillarini o'z davrlarida bir oz yashatishga urinadigan odamlar. Biz o'zimiz ummat, Muhammad ummati sifatida ularga o'yinchoq bo'lib qolmasligimiz kerak.
mavzu biraz kaynaklı mavzu. Şunun için özgüne toxtaldık. Savallar şu mavzuda buysa saval cevaplar gelin otemiz inşallah. Salam bergen biraderlerimizge. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Uzun ayetçim kereyi bugün geplarını ayettim şekilli. İsimden çıkıp bugün cevaplar buysa hem toxtala uğramız. Canlı eferimizde çekere yok. Cihatın türlerini sanışım kereki cihatın türleri ulamalarımız törge bölgen ekeller. Cihat nafs bilen bugün cihat. Cihat şeytan bilen bölgen cihat. Yani cihat ahli küffar bilen bölgen cihat. Törtüncüsü münafıklar bilen yani İslam'ge hayrı hak kuringenu. Lekin onun dalillariga e'tiroz bildiradigan, o'zicha islomdan, islomning asoslarini tanqid qiladigan jamoaga qarshi jihad. Nafs bilan bo'ladigan jihad inson o'zini har doim Allohning roziligi yo'liga majburlab turishligi. Ertalab bomdodga turish ham jihad birodarlar. Hozir shunaqa bo'lib qoldi. Tahajjud eng katta jihadlardan bo'lib qoldi. Talabi ilm nafs bo'ladigan jihadlardan. Talabi ilim uchun inson o'tirib 10 yil, 20 yil, 30 yil ilmning orqasida yurish kerak. Bu katta jihat bu. Bir ahli ilmning dunyoga kelishligi, jamiyat uchun foydali inson bo'lib yetishligiga 20-30 yil ta'lim, ilm olishligi kerak. Bu nafs bilan bo'ladigan jihatning usullaridan. Alloh harom qilgan narsalardan o'zini saqlash nafs bilan bo'ladigan jihatlarga kiradi. Allohning to'atida bo'lishlik, ma'siyatdan qochishlik, bular hammasi nafsga tegishli jihatlar. Shaytonga qarshi jihat bu vasvasalarga qarshi jihatlar. Bu ham ilm talabiga aloqador, turli xil insondan bo'lgan shaytonlar bor. Ularning noto'g'ri falsafalariga ergashib ketib qolmasdan ularga qarshi tura bilishlik uchun ilmli bo'lish, saviyali bo'lish, bu ham jihat, shaytonga qarshi jihatlardan. Kofirlarga qarshi jihat dinni da'vat qilishlik bilan bo'ladi. Ya'ni İslomning da'vatini ularga yoyish bilan bo'ladi. Ularga ularning dinini tark qilib bizni dinga kirishga majburlash bilan bo'lmaydi. Kofirlar bilan bo'ladigan jihad agar ular bizni musulmon xalqimizga qurolli urush qiladigan bo'lsa, ularga keyin muqovama ma'nosida qarshi turish ham jihad turlariga kiradi, kofirga qarshi jihad. Jihad kalimasi musulmon musulmon bilan urushganga jihad deyilmaydi hech qachon. Suriyada faqat musulmon musulmon bilan urushdi. Faqat nima qilib olishdi? Jihodni musulmon musulmon bilan urushligi yo'q. Shuning uchun biz mana bu jamoani kofir deb olishimiz kerak deb kofir deb olishdi oldin. Vaholanki Suriyaning hukumatini umuman diniy profili yo'q. Bashar Asadni oilasi bilan hammasi diniy profildagi odamlar emas. Siyosiy odamlar. Angliyada o'qigan, ayoli anglichan, uni Shi'a bu, Shi'aning falon musayriylaridan, u kofir, unga qarshi jihad deyishdi. Vaholanki eng katta madrasalar, eng sanada yaqin bo'lgan shayxlar, qori qurrolar, muhaddislar yetishtirgan va yetishtirayotgan joyidi Suriya. Ana shu narsani oyog'iga bolta urishdi, bizni ichimizdan chiqqan. Men jihad qilyapman degan quruq shakldagi odamlar. Munofiqlar bilan o'zini musulmonga o'xshatgan xayrixoh ko'rinishga kirib olgan ba'zi neojaditga o'xshagan odamlar bilan bo'lgan jihad ilmiy bahslarda bo'ladi, raddiyalarda bo'ladi. Ulamolarimizning kitoblarini ko'rsangiz,
ulamolarimizning birortalari yo'qki, bu ahli zandaqaga islomga qarshi bo'lgan hujjatlar bilan islomni yemirmoqchi bo'lganlarga raddiya yozmagan bo'lsa. Hech bitta ulamo yo'qki, har bittasi yozgan. Hammalarida qandaydir bir juz kitoblari bor, raddiya shu islomga qarshi bo'lgan odamlarni fikriy ma'noda bahsda qilgan bahslari, munozaralari. Bu ham o'sha jihodning 4-chi turiga kiradi. Buni har bittasiga alohida to'xtalsak, juda katta mavzularni o'z ichiga olib ketar ekan. Xo'p, Ali Mahdi aytayaptilar, qiyomatga qadar qilich bilan jihod bo'lib boradi. Demak, yer yuzida jihod bo'lyapti. Xo'p, hamma joyni fitna deyapsiz. Tuhmat qilyapsiz. Hamma joyni fitna demadim man. O'zingizdan keltirib chiqardingiz mana mana shu gapni. Qayerda o'sha haq toifada jihod qilayotgan jamoat, shunga oydinlik kiriting deyaptilar. Biz haq jamoani qidirishlikka ma'murmiz. Haq jamoat qayerda? U ahli sunna val jamoa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiyomatga qadar jihod davom etishligi, qilich ham davom etishligiga dalolat qilganlar. Yer yuzining barcha musulmon o'lkalarida, ya'ni bugungi kunda o'zini islom davlati demasa-da, musulmonlar yashayotgan jamiyatlarning barchasida qurolli muqovamat bor. Intizomli, tartibli shaklda u muqovamat bor. Bir to'da biz o'sha qilich bilan qiyomatgacha haq yo'lda jang qilgan jamoamiz deb o'zini o'zi aytishlikki to'g'ri emas. Falastinda bu ish bor. Turkiyada bu ish bor. Boshqa mana boshqa mamlakatlar, Iordaniyada bor, Saudiyada bor. Barcha musulmon o'lkalarida nuqsonli bo'lsa-da bir oz ko'rinishida aynan kitobdagi shakliga tushmasa-da, umumiy jamiyat, umumiy shakl sifatida musulmonlarning nomidan musulmon xalqini, musulmon millatini himoya qilayotgan askariy quvvat bor. Inkor qila olmaysiz buni, hech kim inkor qila olmaydi. Va undan tashqari, jihodni hali yuqorida ta'rifini aytayotganda yana esdan chiqibdi. Jihod muohidlar bilan qilib bo'lmaydigan, ya'ni qurolli urush, ahdnomalashgan, shartnomalashgan, o'zaro o'rtada vasiqa bo'lgan boshqa din vakillariga qarshi uyushtirib bo'lmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam og'ir gaplarni gapirganlar. Ya'ni muohidni o'ldirgan, ahdlashganni o'ldirgan odam jannatni hidini ham hidamaydi deganlar. Ba'zi ulamolarimiz, zamonamiz ulamolari e'tirof qilib aytishadi, bugungi kunda butun musulmon olami, butun Birlashgan Millatlar tashkilotida shartnomalashgan, ahdlashilgan. Ahdlashuv buzilmagunga qadar, ya'ni ahdlashuv buzilmasa, buzilmagunga qadar qurolli ularga qarshi xuruj qilish, ya'ni shaxsiy tashabbus qilish joiz emas, buni bog'iylik deydi. Ya'ni musulmonlarning shartnomasini buzish deyiladi. Keyin Ali Mahdi nomi bilan o'zini nomini qo'ya olmagan, yuzini qo'ya olmagan sababi ham shu. Yaxshi gumon qilamiz, musulmon birodarimizdir, lekin ehtiyot chorasi sifatida aytamanki, dushman ham bo'lishi mumkin. Islom dushmanlari shunaqa nom bilan kirib olib, islom musulmonlarni orasiga shunaqangi ixtiloflarni solish uchun o'tirgan bo'lishi ham mumkin. Shuncha gap gapirdik, jihod haqida, jihodning asl ma'nosidan bizni burishayotganligini aytdik. Berayotgan savolni qaranglar. Ya'ni bular islom manfaatini, xayolini bir uchiga keltirmaydigan odamlar. Bularga shu jihod deb gapirib olsam bo'ldi degan gap xolos. Yuzini berkitishdan maqsadim shu.
ayollarimizni hijob kiyish to'g'risida bu gap provokativ gap bo'lib qoldi oxirgi paytlarda. Doim qaytadan so'rashyapti, doim mavqifimizni, pozitsiyamizni aytyapmiz. Bizni pozitsiyamizni bilib turib so'rayotgan odam savol berayotganda o'zini kimligini bildirib qo'yapti. Mana Salohiddin deb arabcha nom qo'yib olgan bola bor, Hizbi Tahrir a'zolaridanga o'xshayapti. Ko'p o'xshayapti emas, shu hizblardan bu. Bularni shayxi Safsatovoz Mahmud Abdumo'min degani bor. Ikkita kalimani to'g'ri o'qiy olmaydi, odamlarni boshini aylantirib yuribdi. Siyosiy gap gapirsa, diniy ulamo ko'rinadi bularni nazdida. Bularga biz necha marta aytdik mavqifimizni? Alloh subhanahu va taolo musulmon ayollarimizga satr avratni farz qilgan, qanday jamiyat, qanday tuzum, qanday zamon makonda yashashdan qat'iy nazar, agar musulmonlarimiz shunga o'xshagan to'siqlarga duch kelayotgan bo'lsa, ular yechib olaversin demaymiz hech qachon. Biz qandaydir davlat tarafidagi odam emasmiz. Qandaydir tuzum, qandaydir siyosiy maslakdagi odam emasmiz. Biz musulmon shaxs sifatida musulmon birodarlarimizga bilgan narsalarimizni va ular bilan o'rtoqlashadigan narsalarimizni gaplashyapmiz. Falastinda odam o'ldirishyapti, Birmada odam o'ldirishyapti, Xitoyda odam o'ldirishyapti. Ularga ham bizni aybdor qilib ko'rsatadi shular. Gapidan shu. Biz ba'zi o'rinlarda fatvo bo'yicha shariatga ko'ra mana bu o'rinda nima qilsa bo'ladi desa, mana bu masalan tarik kiysa bo'ladimi? Asli joiz emas, lekin zarurat yuzasidan hozir shunga joiz deb ustozimiz javob beryaptilar, berganlar. Shunga o'xshagan narsalarni gapirishimiz mumkin. Buni qayta so'rayverish, so'rayverishdan maqsad din dushmanini navorasiga o'ynash xolos. O'sha Salohiddin nomidagi bola bir 6-tacha yuzi bor buni. Xunuk gap gapirmayin, yuz deganda chiroyliroq gap gapiryapman. Boshqa joyda bizni haqorat qilib yozadi. Og'zidan chiqaradi ba'zi boshqa joydan chiqish kerak bo'lgan narsalarni. Bu yoqqa kelib olib, sizlab o'zicha madaniyatli ko'rsatib, provokativ savollarni beradi bizga. Yuraver o'sha Hizbi Tahrirsan haq deb bilsang, yuraver o'sha yerda bizni nima qilasan eshitib. Senga hujjatni qoyim qildik. Seni o'sha shayxing Mahmud Abdumo'ninga ham hujjatni qoyim qilganmiz. Hujjatni oldida tizzalari qaltiraganligi uchun qochib yuribdi biz bilan kelib bahslash ma'nosidan qochib. Nima qilasan uni bitta laganbardorligini qilib? Hizbi Tahrir adashgan toifa. Islom ummatiga eng zarar kunanda toifa, parazit toifa. Odamlarni aytmayapman, toifani aytyapman. Shunaqa sistema bu, dushman tomonidan pul berib quvvatlantiradigan toifa. Sen Hizbi Tahrir a'zosisan, nima qilasan bizni ahli sunna val jamoaning suhbatida nima qilasan? Haqni qidirgan odam emassan. Haq sen uchun Hizbi Tahrir, boshqasi hammasi botil. Men Hizbni gapirsam meni haq deysan, boshqa gapimni haq demaysan. Bilamizku sizlarning provokativ odam ekanligingizni. Dinga eng zarar kunanda inson ekanligingizni bilamizku. Ajoyib insonda shunaqa holat bor. Psixologiyada shu gap bor. Masalan deylik, stand-uplar bor. Stand-up deydi. U yakka shaxs odam chiqib odamlarni kuldiradi. Odam nima uchun kuladi? Stand-upda nima uchun kuladi? Stand-up ya'ni stand-up sketchlarini, ya'ni nima deymiz o'zbekchasiga? Hojiboy Tojiboyevga o'xshagan janr, yakka tartibda latoiflarni aytayotgan odamga nima uchun kulamiz? U bizni xatolarimizni aytyapti aslida. Bizni kamchiliklarimizni aytyapti. Nima uchun kulamiz desa, psixologiyada shunaqa. Sizni kamchiligingizni aytsa, siz uni yoningizdagi odamda ko'rasiz. Ha, bu mana bu o'ladi. Masalan, hammamiz o'lamiz desa, ha, mana bu o'lar ekan deb kuladi odamlar. Yonidagini psixologiya shuni olib boradi. Asana o'lasan. Yo, buni odam o'ziga olmaydi. Illa lavvoma nafsi bor odam, Alloh maqtagan zotlargina har bitta narsadan o'ziga ibrat oladi. Bugun Nurullo Muhammad Ravxon degan domlamiz borlar, islomga tashqaridan dushman kerak emas, ichkaridan dushmanni o'zi yetadi deb post qo'yibdilar.
postu komentlarga qarasam, ichkarida musulmonlarga zarar berayotgan eng parazit odamlar o'sha joyda hammaga aql o'rgatyapti. Islomga musulmonlarga zarar yetkazayotgan parazitlar ko'pi, hammasini demay. Ko'p misol qilib keltirdim buni. Musulmon ummatini hijrat farz, musulmon ummatiga hozir jihod farzi ayin deb Abdulloh Buxoriy Alloh rahmat qilsin o'tib ketdi. Hammani chaqirib Suriyaga askar to'playotgan paytida ularga raddiya berdik biz. Oy musulmonlar, ko'zingizni ochinglar. Oy ayollar ketmanglar. Oy nikohingda ering bo'lib turib nima qilasan u yoqqa deb qancha gaplarni gapirdik. O'shaning Ramazon Butini kofir degan rolikini Amerikadagi Abu Umar nomi bilan bir bola tarqatdi. Nechchi marta tarqatdi? Oy dedik, raddiya berdik oxiri. Raddiya berganimizdan keyin jim bo'lib qoldi. Na kechirim so'rash bor, na uzr aytish bor, na bir xatosini to'g'rilab, "Ey, men xato qilibman" deyish bor. O'sha Nurullo domlani postiga o'sha yozibdi birinchi. Ha, dinga eng katta zararni sanlar beryapsizlar-ku. Bu musulmon ummatining umurtqa pog'onasi bo'lgan yoshlarni kallasini sanlar aylatyapsizlar-ku. Psixologiya bu. Senga aytilyapti, yonidagisini ko'rsatyapti. Eng katta zararni islom ummatining ichidagilar beryapti, deyapti Abu Umar yozyapti falonchilar, pistonchilar, 200lamachilar har xil gapni. Ha, Abu Umar, sen eng katta zarar kunanda eding-ku. Uzr ham so'ramading, bu ummatga qilgan xiyonatingizlarga kechirim so'ramadinglar. Bular ham shu. Provokativ savol beryapganlarning ko'pi shu. Shuning uchun ko'zimizni ochishimiz kerak. Islom ummatining eng katta mujohidlari ulamolarimizga ergashishimiz kerak. Ulamolarimiz biladi ummatga qaysi zarar, qaysi foyda. O'sha orqali inshaalloh biz najotga erishamiz. Jihodning bir turi ham shu. Islom buyurgan arkonlarga amal qilib tura bilish ham jihod. Buni har doim qaytarib aytyapmiz. Alisher Umarov degan birodarimiz savol beryaptilar. Domla Anu Atarchi bilan muloqot bo'lmadimi deyaptilar. Muloqot qila olmaydi ular. U Dinnur Duhoba Ishton aniq muloqot qila olmasligi. Mirza Anvar degani u eski zamonda qolib ketgan odam. Tushunchasi islom o'zini musulmonman deyish bilan odamlarni aldab islomga tamomila qarshi bo'lgan odamlar. Reforma davosida islomni ham reforma qilish kerak degan odamlar. Bularning bir to'da toifasi bor. Bular barchasi bir go'r odamlar. Ilmdan ilm ko'chasiga kirmagan odamlar. U Dilnurni biz bilan ro'baro kelib ilmiy bahs qila olishligi juda mahol narsa u. Mahol. Qizil qor yoqqanda bo'lishi mumkin bu ish. Qizil qora ham yog'ib qolsa kerak shu kunlarda. U juda qiyin masala, u bolalar ashulasini to'g'ri ayta olmaydigan odam islom shariatidan qanaqa bahs qilishi mumkin? Aniqida, men necha marta aytdim, kela olmaysizlar,
bahs qilolmaydi bular, chunki bahs uchun insonda manba bo'lish kerak. Manbasi bo'lmagan odam qanaqa bahs qiladi? Kelib o'tirib, meni yuzimga tikilib ketib ketadimi, ko'zingiz qora ekan deb? Qilolmaydi. Orqadan akillashi bor. Ko'chirib oladi u o'sha islomni noto'g'ri talqin qiladiganlarning maqolalari bor. Ularni ko'chirib, o'zi tushunib tushunmasdan post qilib yotibdi. O'zicha vatanparvar, o'zicha davlat taraf bo'lib harakat qilyapti. Musulmonlarni davlatga qarshi ko'rsatib. Yemaydi davlat seni bunaqangi o'yiningni. Dilnur, duxoba. Kimsan sen? Ashulayni aytib yurganing ma'qul. O'sha qadimda salaflarda bir kishi eshak o'g'risi haqida hikoya bor. Eshak o'g'risi ekan, tavba qilib shi'a bo'libdi. Keyin chaqirib unga aytibdi bir salaflarimiz, ulamolarimizdan birlari aytibdiki, sen aldın avval eşek uğurlardın ya, ha eşek uğurlab yurardım. Endi nima qilding ya, tavba qilib rofiza bo'ldim, shia bo'ldim desa, sen yaxshi eşek uğurlab yuraver. Rofizalik u eşek uğrisidan yomon. Bu dinlaram shu, ashula aytib yurgani yaxshi edi. Buni ashula aytishing, otarchilik qilishing yaxshi emas deyishgani uchun u besunnatlikni tanladi. Chunki sunnatni inkor qilsa, o'zicha o'zini haq deb oladi. Ya'ni o'zicha o'zini oqlab oladi. Otarchilikni tark qila olmasdan besunnat bo'ldi bu. Yaxshi otarchilik yaxshi edi bunga besunnatlikdan. Endi xullas bularni bahs qila olmasligini bilgan edik. Mana natija shunaqa bo'ldi. Astette odette degan profil bor ekan. Kishi aytibdilar, yomon odatlarimni tark eta olmayapman debdilar. Yomon odatlarni tark qilish islom shariatida hijrat savobini beradi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam al-hijratu tahdibu ma kana qablahu deganlar. Hijrat insonni o'zining avvalgi gunohlarini yo'qqa chiqaradi. Ya'ni hijrat bu Nabiy sallallohu alayhi vasallam davrlarida Makkadan Madinaga ko'chishni aytilgan bo'lsa, hijrat boqiy qoladi qiyomatga qadar. U qanday hijrat boqiy qoladi? Endi Makkadan Madinaga hijrat yo'q. Endigi hijratning bir qancha turlaridan bittasi yomon odatlaringizni tark qilib, Alloh uchun shuni men tark qildim desangiz, avvalgi hamma gunohlaringizni Alloh taolo kechiradi. Shu yomon odatlaringizni kechiradi. Hatto sayyubaddilullohu sayyiatihim hasanat deydi Alloh taolo. O'sha yomon odatlaringizni hammasini hasanatlarga almashtirib qo'yadi. Sahih hadisda qiyomat kuni Alloh subhanahu va taolo bir bandasiga o'ziga xitob qiladi. Hech kimga ishontirmasdan, eshittirmasdan. Va bandaga ayblaringni e'tirof qilasanmi deydi. Desa banda xijolat bo'lib, Alloh taolo hamma narsani biladi. Ko'p yomon odatlari, ko'p yomon ishlari bor ekan-u, aytishga xijolat bo'lib tursa, Alloh taolo uning xatolarini, kamchiliklarini ayta boshlaydi. Falon ishni qilmaganmisan? Mana bu ishni qilmaganmisan? Mana bu gunohni qilmaganmisan deydi. Banda u gunohlarini hammasini tan olib endi halokatga uchrar ekanman. Endi jahannam menga naqd bo'pti-da deb qo'rquvdan dir-dir titrab turgan paytida Alloh subhanahu va taolo unga aytadiki, dunyo hayotida bu xatolaringni berkitdim. Boshqalarga oshkor qilmadim, ularni kechirdim. Kechirganim uchun berkitdim. Endi shu xatolaringni yaxshilikka almashtirib, hasanat qilib beraman deydi. Deganda bandada banda aytadiki, Allohim falon kabira gunohlari ham qilganman derkan. Insonda Alloh subhanahu va taolo uning xatolarini bilib turibdi, xatosini aytsa halokatga uchrashini bilib turibdi, o'sha xatolarini yaxshilikka almashtirib beraman senga desa, banda endi gunohi kabiralaridan eslab qolar ekan. Uni ham yaxshilikka almashtirib beradi deb. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu hadisni aytganlarida navozi tishlari, aql tishlari ko'rinar qadar kulgan ekanlar. Insonning holati shu. Birodarim, yomon odatlarni
berkiting, odamlarga ko'rsatmang. Va buni Alloh uchun tark qilishlikni qasd qiling. Mana siz sizning mujohadangiz bo'lsin. Va sizning hijratingiz bo'lsin. İnşallah orqada qolgan ayblaringizni Alloh subhanahu va taolo bandalardan berkitsa, qiyomat kuni uni yaxshiliklarga aylantirish umidi bor. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini hidoyatida bar davom qilsin. Bizda asr bo'lib qoldi. Alloh nasib qilsa bu turkum darslarimizni mohiyat va talqin asosida vaqtiga qarab, o'rniga qarab qilib boramiz. Haq taolo barchalarimizni o'zini hidoyatida bar davom qilsin. Islomni to'g'ri tushunib, uni to'g'ri mohiyatiga yetib amal qilib borishimizda Haq taolo o'zi bizlarga yordamchi bo'lsin. Subhanaka Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi وبركاته.